Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharliklar, hurmatli samarqandliklar. Biz turgan joy Rudakiy ko'chasi, Samarqand shahrining Rudakiy ko'chasi. Bu yerda 2-chi bosqichda ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Mana bu yerda ko'ryapsiz, hozirda ustki qatlam mayda zarrali asfalt qoplama yotqizish ishlari amalga oshirilyapti. Bu yerda barcha mutaxassislar, avtomobil yo'llari boshqarmasidan mintaqaviy yo'llarga buyurtmachi xizmati, davlat import korxonasidan barcha mutaxassislar o'z joylarida yo'limizni sifatli, ravon bo'lishini ta'minlagan holda o'zlari nazorat qilgan holda har bir texnika, har bir mexanizatorga o'zlarining tavsiyalarini bergan holda ishlar amalga oshirilmoqda. Ko'rib turganingizdek, qoplama juda ham sifatli, chiroyli chiqyapti. Albatta bu ishlar narigi tomonda ham qarama-qarshi harakat yo'nalishida ham davom ettiriladi. Albatta ta'mirlash ishlari olib boriladigan ko'chalarimizda birmuncha noqulayliklar haydovchilar va yo'lovchilar uchun bo'lib qolyapti. Bu uchun albatta avtomobil yo'llari boshqarmasi nomidan o'zimizni uzrimizni so'raymiz. Mana bu yerda ham hozircha vaqtinchalik qarama-qarshi harakatga o'tkazildi. Harakat endi shundan holda yo'lovchi va haydovchilardan faqat va faqat so'rab qolamizki, bu kunlar albatta o'tuvchi, yaqinda ushbu ko'chalar foydalanishga topshirilgandan keyin barchasi o'z o'rniga tushib ketadi.